Esimda 4-sinf o'qiyman, maktabdan uyga qaytayotgan paytimda katta yo'lda, mashina yuradigan yo'lda bitta g'isht turibdi ekan. Men televizorlarda ko'rganman, mashinaga urilib g'ishtga avariya bo'ladi va odamlar halok bo'ladi, yig'laydi, qanaqadir kinoda. Keyin o'yladim, g'isht olib qo'yish kerak. Bo'lmasa qaysidir mashina avariya bo'ladi va g'ishtni olib qo'ydim. Xullas o'sha kuni kechqurun uxlay olmadim. Yaxshilik qildim-ku men, ha. Bu yaxshiligim uchun qaysi gunohim bo'lar ekan? Men yaxshi odamman. Men juda ham yaxshi odamman. Juda ham zo'r inson bo'ldim men. Xullas, ertasi kuni uydan yana pul o'g'irladim. Oldin qilgan gunohim uchun jazoni olgandim-ku. Yaxshilik qildim, yaxshilik prosta yaxshilik bo'lib ketish kerak emas-ku. Keyin qilmoqchi bo'lganman. Men yaxshi o'g'ri emasman, aytib qo'yay birdaniga. Kimdir sherik bo'lmoqchi bo'lsa menga.